mana shu tog' shimoldan mana sochlarim tog'ni nariyoga qarab uchib ketadi. Bo'lmasam ingliz tili darsiga qarab yo'l olamiz, chunki rost aytaman, o'zimda IT-ga nisbatan qiziqish sal kamroq, lekin ingliz tilini sevaman. Imtihonda tanish bilish kerak bo'lmaydimi? Yo'q, bizda unaqa narsa yo'q, sababi biz Bobur aka, mana kayfiyatim juda ham zo'r bo'lgan paytda aynan mana shunaqa rangdagi paypoq kiyib olaman. Bugun esa kayfiyatim juda ham zo'r, chunki men bildimki aynan ko'rib turganingizdek, kompyuterlarimiz eng oxirgi zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan, protsessorlarimiz, monitorlarimiz, demak, hech qanaqa treninglar va mushkalarga bo'lgan kovriklar sovg'a qilinmaydi, balkim yoshlarimizga eng kerakli bo'lgan narsa kitoblar sovg'a qilinadi. Nega aynan Samarqanddan boshladinglar? Mana shu loyihani deylik, boshqa viloyatlardan emas. Samarqanddan eng ko'p odamlar Amerikada bo'lganligi uchunmi? Internet masalasichi, ba'zida Toshkent shahrida o'zida, u internet bilan muammo yo'q, bu yerda qanaqasiga bu hal bo'ladi? Yozgi ta'til boshlanishi bilan menda ikkita orzu bo'lgan. Birinchisi bu birorta yaxshi oromgohga borib dam olish, ikkinchisi esa xuddi o'sha oromgohning o'zida kelajakda menga yordam beradigan, qolaversa asqat edigan professional bilimlarni bepul tarzda olish. Afsuski, orzuim faqatgina birinchisi amalga oshdi. Ikkinchisi esa hozirda O'zbekistonning eng cheka-cheka hududlarida istiqomat qiladigan yoshlarimiz uchun bemalol amalga oshishi mumkin. Nimaga? Chunki yagona integrator UzInfocom tomonidan IT Village deb nomlangan loyiha amalga oshirilib kelmoqda. IT Village ni agarda o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, informatsion texnologiyalar qishlog'i. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Misr Otabek TV kanaliga va O'zbekistonning eng birinchi IT Village'iga xush kelibsizlar. Biz hozirda Samarqand viloyati Nurobod tumanining Oqsoy qishlog'idamiz. Bugun men sizlarga qaytarda mana shu IT Village'da aynan cheka hududlardagi yoshlarimiz bepul tarzda ingliz tilidan, qolaversa dasturlash yo'nalishi bo'yicha barcha kerakli bilimlarni bepul tarzda olishlari haqida aytib beraman, lekin mana shu bugungi videoni biz ushbu IT Village loyihasining rahbari Bobur Sadullayev bilan birgalikda olib boramiz. Bobur aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qalaysiz? Отлично. Men xursandman, mana shunday loyihani amalga oshiribsizlar. Umid qilaman, bunday loyihalar O'zbekistonning barcha chekka hududlarida amalga oshadi. Chunki shaharda bunday muammo yo'q. Har qadamda IT centerlar, IT markazlar, qaysidir pulli, qaysidir bepul, lekin qishloqlarda afsuski hozircha bunday imkoniyati yo'q va UzInfocomga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Mana shunday loyihalar davomiy bo'lsin. Majmuamizga xush kelibsiz. Rahmat. Demak, o'zi bu joyning tarixini aytib bersangiz. Bu o'zi qanaqa bo'lgan? Bu ichida IT bo'lishlar bu yerda yaratgansiz bormi? Yo'q, xuddi shunday. Yagona integrator O'zbekiston loyihasi oldimizga shunday maqsad qo'ydik. Aynan respublikamizning chekka hududlarida infratuzilmalar to'liq shakllanmagan hududlarida yoshlarimizning maktab o'quvchilarining ingliz tili bilan tashqari IT yo'nalishlari bo'yicha o'zining harakalarini, birlamchi bilimlarini olish uchun imkoniyat yaratib berish maqsadini o'z oldimizga qo'ydik. Biz bundan keyin O'zbekistonda mana shu chekka hududlardan joy izladik va oldimizda mana shunday imkoniyat bo'ldi va
biz Samarqand viloyati Oqsoy qishlog'ini tanladik. Bundan sabab buni majmuamizga yaqinida Hazrat Davud ziyoratgohi bor. Bu nafaqat ziyoratgohining turistlarga, balki bir vaqtning o'zida IT Village'imizni respublikamizga tanishtirishda ham katta mezon bo'ladi. Bugungi kunda o'quvchilar o'qimoqda, ya'ni 5-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan o'quvchilarimiz ingliz tili yosh dasturchi o'quv kurslarida o'qishmoqda. Ko'rib turganingizdek, biz o'quvchilarimiz uchun alohida maxsus avtobus tashkil qilganmiz. O'quvchilarimizni o'sha maktabidan olib kelib, yana dars yakuni bo'yicha maktabiga yana olib boramiz. Biz uchun o'quvchilardan talab qilinadigan narsa faqat vaqt ajratish hamda juda kuchli xohish bo'lish. Bu bizni yagona integrator uz.info.com'da ijtimoiy loyihasi. Barcha o'quv kurslarimiz bepul. Shu fursatdan foydalanib, men o'quvchilarimizni majmuamizga taklif qilib qolaman. Majmuamizni eshiklari doimo ochiq. Otabekga yana bir marta majmuamizga xush kelibsiz. O'sha eshiklari ochiq bo'lgan majmuaga agar tezroq kirmaydigan bo'lsak, mana shu tog' shamolidan mana sochlarim tog'ni nariyoqqa qarab uchib ketadi. Shuning uchun keling Bobur aka, aynan ichkariga kirib, bizga auditoriyani ko'rsatsangiz. Maylimi? Kelishdik. Ketdik. Demak, dasturlash bo'yicha darslar mana shu xonada bo'ladi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Bola qani? Bizning darsimiz 10 dan 12 gacha davom etadi. Biz bugungi syomkamizni o'quvchilarimizni dars jarayoniga xalaqit qilmaslik uchun o'quvchilari ketishini kutib turdik. 12:15 da boshladik, shuning uchun. Xuddi shunday, biroz kechroq boshladik. Bu xonada o'quvchilarimiz yosh dasturchi kursi bo'yicha o'z bilim malakalarini oshiradi. Ko'rib turganingizdek, kompyuterlarimiz eng oxirgi zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan, protsessorlarimiz, monitorlarimiz o'quvchilarimiz uchun bu yerda shug'ullanish ko'nikmalarini oshirish juda ham nima desam ekan, xursandchilik baxshida etadi. Sababi o'quvchilarimizni dars jarayonidagi ularni kayfiyatlariga qarab ham buni guvohi bo'lishimiz mumkin. Nechta kompyuter bu yerda bor? Nechta bolajon bir vaqt ichida mana shu yerda dars olishi mumkin? Bir vaqtning o'zida 20 ga yaqin o'quvchilarimiz kompyuter savodxonligi bo'yicha o'z bilim ko'nikmalarini oshiradi. Bundan tashqari bizning ingliz tili auditoriyamiz bor. Unda ham xuddi shunday, bir vaqtning o'zida 20-25 ta o'quvchilarimiz o'z bilim ko'nikmalarini oshirishi mumkin. Bo'lmasam ingliz tili darsiga qarab yo'l olamiz, chunki rost aytaman, o'zimda IT'ga nisbatan qiziqish sal kamroq, lekin ingliz tilini sevaman. Demak, bu ingliz tili o'tadigan, demak, ingliz tili darsi o'tadigan xona, to'g'ri? Xuddi shunday. Bu auditoriyamiz ingliz tiliga moslashtirilgan. Bu auditoriyamizda ham 20-25 ta o'quvchilarimizni bir vaqtda o'zida joylashtira oladi. Ko'rib turganingizdek, darsimiz bugun 10 dan 12 gacha davom etdi. Abitdan keyin ikkinchi patok o'quvchilarimiz boshqa maktabdan ikkinchi patok o'quvchilarimiz tashrif buyuradi. Soat 14:00 da abitdan keyingi darslarimiz boshlanadi. Aytingchi Bobur aka, mana 5-sinfdan 11-sinfgacha bolajonlarni qabul qilasizlar, to'g'rimi? Mana shu kategoriyadagi bolalarni ham birorta yana gruppalarga bo'lasizlarmi? Xuddi shunday, bizda kichik guruhlarimiz bor, katta guruhimiz bor. 5-sinfdan 7-sinfgacha bo'lgan maktab o'quvchilari, bu bizning kichik guruhlarimiz. Bular bilan biz haftaning seshanba va payshanba kunlari darslar bo'lib o'tadi. Katta sinflarga, ya'ni 8-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan o'quvchilarimiz bilan biz intensivni darslar olib boramiz. Ular bilan dushanba, chorshanba, juma kunlari haftaning darslar bo'lib o'tadi. Bir oy davomida maxsus dastur ishlab chiqamiz. Bir oy davomida ular kurs yakuni bo'yicha biz kichkinagina imtihon qilamiz. O'sha imtihon yakuni bo'yicha ularga yagona integrator uz.info.com tomonidan sertifikatlar bilan, bundan tashqari qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlaymiz. Imtihonda tanish bilish kerak bo'lmaydimi? Yo'q, bizda unaqa narsa yo'q, sababi biz nima desam ekan, yangi pokoleniya, mutlaqo siz aytayotgan narsalardan yiroqmiz. Sovg'a masalasida qanaqa sovg'a qilasizlar? Hali mishka kelgan, haligi mishka uchun keyin kovrik yoki haligi trening sovg'a qilmaysizlarmi? Yo'q, mana sharmanda qilib maxsus kitoblar to'plami. Qanaqa kitoblar? Ingliz tili. Ingliz tili kitoblari, ingliz tili yo'nalishi bo'yicha aynan boshlang'ich sinflari, boshlang'ich maktab o'quvchilari uchun, dasturlash bo'yicha esa aynan o'sha kompyuter savodxonligini bundan-da yuqori darajaga olib chiqadigan maxsus kitoblar, bundan tashqari o'sha sertifikat bilan birga taqdirlaymiz. Hurmatli obunachilar, yaxshilab eshitib qo'ydinglar. Demak, hech qanaqa treninglar va mishkalarga bo'lgan kovriklar sovg'a qilinmaydi, balkim yoshlarimizga eng kerakli bo'lgan narsa kitoblar sovg'a qilinadi. Bu narsadan juda ham xursandmiz va minnatdormiz. Bobur aka, mana kayfiyatim juda ham zo'r bo'lgan paytda aynan mana shunaqa rangdagi paypoq kiyib olaman.
Bugün ise keyfiyatım cüdiyem zor. Çünkü ben bildim ki aynen kıştağlar diye. Yani bu sözü ben cüdiyem yok okuramın. Lekin ayçiçken demek ki mecburman. İn çet hududlar diye bala canlarımız yıkam. Bepul tarzda aynısı İngiliz tili boyunca ve IT boyunca bepul tarzda o'sha dars berilishini bilib men juda ham xursand bo'ldim. Men umid qilaman mana shunday loyihalar nafaqatgina shu yerda Samarqand viloyati Nurobod tumani Oqsoy qishlog'ida balkim O'zbekistonni barcha cheka hududlarda bo'ladi. Qolaversa shu bo'yicha rejalar bormi? Xuddi shunday yagona integrator uzinfo.com'da hozirgi oldiga qo'ygan maqsadi bu respublikamizning barcha hududlarida, ya'ni o'sha 14 ta hududining eng chekka qishloqlarida infratuzilmalarni to'liq shakllantirgan, to'liq barpo qilgan holda mana shunday IT village loyihalarini barpo qilish, shu bilan birga maktab o'quvchilarimizga infratuzilmalar hali yetib bormagan chekka hududlardagi hududlarda infratuzilmalarni tashkil qilgan holda mana shunday loyihalarni amalga oshirib, ularga, ya'ni maktab o'quvchilariga eng zamonaviy informatsion texnologiyalar o'rtasidagi ko'prik bo'lib xizmat qilish oldimizga juda katta maqsad qilib qo'yganmiz. Nimaga aynan Samarqanddan boshladinglar? Mana shu loyihani deylik, boshqa viloyatlardan emas. Samarqanddan eng ko'p odamlar Amerikada bo'lganligi uchunmi? Yo'q, Samarqand barchamizga ma'lum tarixdan sivilizatsiyaning beshigi sifatida tarixdan ham buni mavzuga to'xtalganmiz. Shuning uchun Samarqandni, Samarqand viloyatini tanlaganimiz bejiz emas. Samarqand viloyatidan umid qilaman siz hozir Buxorodagi va Xorazmdagi mana obdonchilarim ko'rib, hammasiga dislayklarni va negativ kommentariyalarni yozib biz bu hududlarga ham albatta yetib boramiz. Shuning uchun obunachilardan yana bir marta shu narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Biz barcha hududlarda mana shu siz ko'rib turgan loyihalarni barpo etamiz, amalga oshiramiz. Oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz buni. Demak, aynan Samarqand chunki bu hududdan juda ota bobolarimiz, bobokalonlarimiz juda ko'p yetishib chiqqanligi uchun mana shu Sharq sivilizatsiyasi beshigi sifatida Samarqand ko'rilganligi uchun mana shu hududni biz tanladik. Juda ham yaxshi. Navbatdagi hudud qayer? Navbatdagi hudud hozir prezidentimiz tomonidan 24 may kuni agar adashmasam 162 sonli qarori chiqdi. Ushbu qarorni ilovasida Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Sangardak qishlog'ida IT village barpo etilishi to'g'risida topshiriq berilgan. Hozir biz mana shu bo'yicha mas'ul tashkilotlar bilan birgalikda hamkorlikda ishni boshladik. Kelgusi rejamiz Surxondaryo viloyati. Juda ham yaxshi. Demak, umid qilaman, bizni Surxondaryo yoshlar ham ko'rib turishibdi. Agar ko'rib turishgan bo'lsa, iltimos, mana shu video tagida ha, biz bormiz, Surxondaryo olamiz deb yozib qo'yinglar, iltimos. Men bilay, Surxondaryodan ham bizni obdonchilarimiz yetarlicha. Mana bu yerda demak, IT bo'yicha dars beradigan bo'lsanglar, mana kompyuterlar juda ham zo'r, o'sha oxirgi modellari deyapsiz bor. Internet masalasidachi, ba'zida Toshkent shahrida o'zida u internet bilan muammo yo'q, bu yerda qanaqasiga bu hal bo'ladi? Bu yerda internet masalasi to'liq hal qilingan. Qanday qilib? Kabel tortib kelingan bu yerga 24 soat mobaynida bespravodnoy internet, yuqori tezlikdagi internet bilan to'liq majmuamiz ta'minlangan. O'quvchilarimiz bemalol kompyuterda, bundan tashqari telefon, planshetlarda internet bilan ishlash imkoniyatiga ega. Juda ham yaxshi. Svet o'chib qolsa nima qilamiz? Biz bu muammoni quyosh panellari orqali yechishga harakat qildik. Ko'rib turganingizdek, biz quyosh panellari o'rnatganmiz. Ko'rsating bizga, iltimos. Ushbu quyosh panellari hozirda o'zim ishonmaydi. Mana ko'rib turganingizdek, quyosh panellari. Mana shu, a? Da, quyosh panellari. Do'stlar, mana shu siz ko'rib turgan narsa. Bu demak quyosh panellari va xudo xolisa bunaqa panellar ko'proq bo'ladigan umid qilaman O'zbekistonda, chunki ko'rdik oxirgi qishda nima bo'lganini. Juda ham yaxshi. Bu quyosh panellari hozirgi vaqtda majmuamizni kompyuterlarni svet o'chishi, elektr energiyasi o'tishiga qaramasdan to'liq elektr energiyasini ta'minlab turish uchun xizmat qiladi. Qarang, aynan qishloqlarda mana shunday loyiha amalga oshirilgani bir tomondan bu aynan shu yerdagi yoshlarimizga bo'lgan e'tibor, ikkinchi tomondan mana shunday chiroyli joylarda, tog'li joylarda turib siz bemalol mana shu ona tabiatdan ham bahramand bo'lishingiz mumkin. Xuddi shunday, biz bejizga tog'li hududni tanlamaganmiz, sababi bir vaqtni o'zida ham ishlash, bundan tashqari o'sha tabiat qo'ynida dam olish, ya'ni ikkita vaqt o'zida bajarishni kombinatsiya qilishni o'z oldimizga qo'yganmiz. Bundan tashqari ishlash
bo'yicha tarjimasi aqlli buzoq tashqari bundan tashqari chekka hududda mana hozir qishloqni ko'rib turibsiz bu o'sha chekka hududlarda mana shu infratuzilmani tashkil qilib yoshlarimizga imkoniyat yaratib berish demak bizni ko'rib turgan o'zbekistonning eng chekka hududlaridagi yoshlarimiz agarda siz ham mana shunday IT boshlamoqchi bo'lsangiz sizdan 3 narsa talab qilaman birinchisi bu sizni qiziqishingiz ikkinchisi sizni sabringiz uchinchisi sizni vaqtingiz agarda shu narsaga tayyor bo'lsangiz demak uzinfocom tomonidan mana shunday IT villagelarga demak mana shunday IT villagelarga tuzilganiga biz rahmat deymiz va mana shu IT villagelarga sizlarni taklif qilib qo'yamizmurojaat qilishga imkoniyatingiz bor ularga qarab bugungi kunda yoshlarimizga juda katta e'tibor berilyapti men bir narsani xohlab qolardimki jahon tendensiyalariga sodiq qolgan holda IT yo'nalishida kompyuter texnologiyalari yo'nalishida yoshlarimizga qiziqishlarini bundanda oshirish maqsadida ularga izlanishdan to'xtamasliklarini iltimos qilaman shu narsani so'rab qolaman sababi kelajak informatsion texnologiyalarniki kelajak bu dasturchilarniki qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar o'zingizni o'zingiz band qilishingiz mumkin shu narsani xohlab qolardimki mamlakatimizni raqamlashtirishga o'z hissasini qo'shmoqchi bo'lgan yoshlarimiz soni bundanda ko'payishi va yaqin kelajakda o'zbekiston markaziy osiyoning IT hubiga aylanishi to'g'rimi shu narsani xohlab qolamiz juda yaxshi agarda ruxsat bersanglar va agarda haligacha bizning kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz demak hozirdan boshlab ushbu videoga tushamiz va u yerda o'zbek tilidashunda qarab bosib qo'ysanglar oldida qo'ng'iroq chaqasi ham bor agar bosib qo'ygan bo'lsangiz demak har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xushxabar keladi Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi nimagadirdim Mr. Otabek TV kanalida va o'zbekistonning barcha IT villagelarida ya'ni informatsion texnologiyalar qishloqlarida ko'rishganda ko'rishguncha sog' bo'ling.